أيغنبرمه صلى الله <سؤال> عليه وسلم عبد الرحمن بن عوف رضي الله <سؤال> عنه رواية كلميان حديث أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وطلحة في الجنة وزبير في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وسعد بن ابو وقاص في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة فيغنم بارمه صلى الله عليه وسلم ushbu o'nta sahobani tiriklikliklaridayoq bular jannatiydir deb aytganlar abu bakr umar utmon ali roziyallohu anhu bilan bir qatorda biz bugun hayotlarini o'rganmoqchi bo'lganimiz abdurahmon bin af roziyallohu anhu ham bor edilar tirik o'tiribdilar rasululloh alahiaallam sizlar dedilar mana shu o'nta sahobaga aytilingan bu o'nta sahoba nima uchun jannatiyligini ularning hayotini o'rganar ekansiz bilasiz ular jonini va molini fido qilgan insonlar biz bu hayotda ko'rayotgan qiyinchiliklarimiz hech narsa emas ularning qiyinchiligini oldida biz bugun yemayotgan bo'lsak ertaga yermiz bugun kiymayotgan bo'lsak ertaga kiyarmiz ularda bizchalik imkoniyat bo'lmagan agar bizchalik imkoniyat bo'lganda ular bizdanda ko'proq dinga xizmat qilardilar lekin ana shundoq yo'qchilik mashaqqat qiyin bir davrda ular bor butini bergan va jonini fido qilgan sahobalardirki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni jannatda dedilar abdurahmon ibn af islom diniga eng peshqadam kirgan sahobalardan biri rasul akram sollallohu alayhi vasallamga madinalik vaqtlarida rasululloh hayotlik vaqtlarida savollarga javob bera oladigan sahoba edilar buni bizni tilimizda fatvo deyiladi ya'ni rasululloh tirik turibdilar rasulullohdan uzoqroq joyda bo'lgan bir vaqtlarda savol berilsa o'zlari javob bera olardilar demak nihoyatda ilmli sahobalardan biri edilar u zotning ismi abdu umar bo'lgan ya'ni umarning bandasi bo'lgan bu noto'g'ri ism bo'lganligi uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u zotning ismlarini keyin abdurahmon deb qo'yganlar ana shundan keyin abdurahmon bin af bo'lgan laqablari esa shukur qiluvchi boy al boy'shakr bo'lgan laqablari ham boy bo'lganlar ham shukr qiluvchi qarang laqab qo'yilingan abu hurayra ham laqab abdurahmonning raqablari alg'oniyyu shakir shukur qiluvchi boy degan laqabni olganlar u zot fil voqeasidan 10 sana o'tgach o'n, ot on yil o'tgach tug'ilganlar demak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan 10 yosh kichkina hisoblanadilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam madinaga kelganlarida muhojirlarni ansorlar bilan do'st tutqazdi sen sen bilan do'st bo'lasan bu bu bilan do'st bo'ladi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir chekkadan sahobalarni birodar qilib chiqdilar ana shu vaqtda abdurrahmon ibn amf roziyallohu anhuni ansor <laughs> sahobalardan saad ibn robiya roziyallohu anhuga aka uka deb e'lon qildilar ikkalalarini saad roziyallohu anhu yangi birodari abdurahmonni ey do'stim meni madinada eng badavlat odamman man madinada eng boy sahobalardanman ikkita katta bog'im bor ko'ringda qaysisini yaxshi desangiz sizga beraman chunki haligi oyatni yuqorida aytdimku o'zlariga kerak bo'lgan narsani berib beriyubordilar degan yani ana shu sahobalardan birlari saad ibn robiya shunda tabassum qildilarda abdurahmon ibn amf roziyallohu anhu ansoriy birodariga qarab aytdilarki alloh sizni molingizga bola chaqangizga baraka bersin menga madinaning bozorini ko'rsating men bozorga boraman dedilar nima degani desa u kishi tijoratda mohir bo'lganlar to'g'risini tan olamiz azizlar hamma ham tijoratdan mohir bo'lavermaydi shunaqa insonlar bor ularni ishi boshqa lekin tijorat qilaman deb bilaks bankrotga aylanadi o'zi ham sinadi boshqani ham sindiradi boshqani ham tortib ketib qoladi shug uchun unaqa qo'ldan kelmaydigan insonlar u ishni qilmasin boshqa ishini qilaversin man shunday fikrdaman lekin biz aytayotgan sahoba o'ta tijoratga mohir bo'lgan inson edilar shuning uchun şey aytdilarki mayli molingizga farzandlaringizga alloh baraka bersin manga bozorni ko'rsating man o'zim bilaman bozorga bordilarda bozorda tijoratni boshladilar va buning evaziga nihoyatda katta bir tojirga boy insonga aylanib ketdilar alloh taolo u zotning halol mehnatini evaziga barakot ato aylab tez fursatda boyib keyin u kishidan qanday qilib boyib ketdingiz deb so'raganlarida shunday degan ekanlar men aybli narsani sotib olmayman katta foydani ham ko'zlamayman olloh o'zi xohlagan bandasiga baraka beradi dedilar ya'ni tijoratda halol bo'lganligim uchun odamlarni aldamaganligim uchun maqsadim faqat dunyo yig'ish bo'lmaganligi uchun alloh mani hayotimga ticaretim gibi berke bir dedi, de, ayıp bir